71 million so'mga 2019 yilda ishlab chiqarilgan, 85 ming kilometr yurgan, ideal holatda tayyor Nexia 3 mexanika kelib turibdi, hurmatli obunachilarimiz. Metan gazni 2 oy oldin qo'ydirgan ekanlar. Ideal holatda, hech qanday aybi kamchilik yo'q. Egadan keldi, bahosi 71 million so'm. Avtokredit, naqd pul, barter, hamma variantda sotamiz. ABS konditsionerlari, metan gaz yumshoq panellari bor. Tayyor mashina, xudo xolasa. Demak, kredit etaman desangizlar, oldindan 13 million bilan beramiz. Hamma расход shuning ichida oladi. Oylik to'lovlaringiz 2 million 600 ming so'mdan 4 yil chiqar ekan. Mashinani bir qator ko'rsatamiz. Kim yoqsa, bemalol aloqa chiqarasizlar, ekranda nomer qoldiramiz. Demak, salon qismi toza, аккуратный turibdi. Чехол polik qilingan, bar qo'yilgan, konditsionerlar, hamma narsasi bor. Metan gazlar bilan jihozlangan. Tayyor mashina. Arka tarafdan ko'rinishi, hech yerda qirilgan chizilgan yerlar yo'q. Краска faqat arka kapotda bor. Boshqa hamma yeri ideal holatda, 100% родной turibdi. Motorlari ochilmagan. Bemalol ustanak kelib tekshirib ko'rib qayt qilsangizlar bo'ladi. 85 ming пробег, metan 2026 установка etilgan. 71 million so'm, 19 yil Nexia 3. Kimga qiziq bo'lsa, aloqa chiqarasizlar.